Assalomu alaykum, sportsmenlar. Balon quvoldilarimizni скидка qilib yubordik mana. Quvoldisi bilan 8 kilo, 10 kilolik quvoldisi bilan ko'tarib jidir madda ustida ham ishlataverasizlar. 1,5 million narxi. Kobralarimiz 600 ming so'm, kichigi 500 ming so'm. Endi chuvchilalarimizni 50% скидка qilib yubordik. Bular mana 1 million 100 sotilgan, 550 mingdan. Har xil бросок lar ishlayverasizlar. Мощный qo'llari. Bu yerda keyin oyoqliklari ham bor. Bular 1 million 200 ming sotilgan, 600 ming so'mdan. Faqat kelib olib ketasizlar yoki bo'lmasam jo'natib yuboramiz, yo'l kirasini o'zinglar to'lab olasizlar. Shaharinglarga qarab 100 ming, 150 ming yo'l kira bo'ladi. Bularimiz ham mana скидка da, zanjirlari bilan komplekt. Bu katta мешок imiz 1 million 200 ming sotilgan мешок imizni ozgina kichikroq varianti. Hammasini zanjirini bilan beramiz. Bular ham 500 ming, 600 ming qilib berib yuboryapmiz. Kelib olib ketasizlar. Keyin bu noklilarimizni 400 ming so'mdan. Ularni ham yo'l kirasini o'zinglar to'lab olasizlar yoki bo'lmasa olib ketasizlar. Обращаться qilaverasizlar.